Endi ham kirlarim gupurmayapti deb ko'ringchi. 100% original bo'lgan kir yuvish vositalarini topib qo'ydim. Narxi sifatiga yarasha qimmat, lekin men sizlarga qanaqa qilib arzonga zakaz qilishni o'rgatib qo'yaman. Internetda hammani tilidan tushmayotgan Timson mahsulotlari. Shu qo'limdagi 525 gramm, naq 35 dona kapsula, asl narxi 86 ming so'm, sizga 38 ming so'mga olishni o'rgataman. Mahsulotni maqtab o'tirmayman, ishlatganda o'zingiz guvoh. Bu kapsulani katta varianti ham bor, ichida 80 dona bo'ladi. Kirlaringiz tozalaydi, ham dog'larga qarshi. Hidi shunaqa zo'r. 80 donasi 108 ming so'm, lekin men sizga 58 ming so'mga zakaz qilishni o'rgataman. Buning uchun taksi chaqiradigan Yandex Go ilovasini yuklab olasiz va bu yerda Market degan bo'limga kirib olasiz. Qidiruvga Timson deb yozsangiz, o'zi har xilligi kelib chiqadi. Biz o'zimizga yoqqan shu 525 grammligini bitta savatga solib, pastdagi savatcha belgisini bosib olamiz. Promokod degan yozuv chiqadi, ustiga 50 deb ro'parasidagi strelkani bosadigan bo'lsangiz, xaridingiz bor yo'g'i 38 ming so'mga aylanadi. Siz Timsonni xohlagan mahsulotlarni Morfos uz magazinidan olishingiz mumkin. Promokod xohlagan mahsulotingiz uchun amal Bu qiladi. videoni original mahsulotlarni qidirib yurgan dugonangizga tashlab qo'ying.